Assalamu alaikum, gruppadoshlar. Assalamu alaikum, hammaga. Mening ismim Nurullayeva Mahfuza. 38 yoshdaman. Kasbim tikuvchilik. O'zimni shaxsiyatchiligim bor. Asosan bizda harbiy formalar, seski i spis odejdalar tikamiz. Man o'tgan mana shu 7 oydan beri shu gruppada qatnashyapman. Oldin oktyabr oyida men ustozimni topganman. YouTube'da hamma shu psixologlarni ko'rganman. Hayotimni o'zgartirishni xohlaganman birinchi o'rinda. Hayotimdagi bo'layotgan voqealar, yashash tarzim, odamlar bilan, insonlar bilan bo'lgan muomala, munosabatlar menga umuman yoqmasdi. Manda tavo o'sha hayotdan to'ydirishgacha yashashni xohlamasligim shunaqa xayollargacha bordim. Shu YouTube'da Nobar opam bilan birinchi marta ko'rganimda ajoyib juda ham qattiq qo'l, dangal ayol ekanlar deb menga shu xarakterlari yoqqan. Chunki bilamiz, hayot bizga nima desam bo'ladi. Aylanib yuradigan go'zal park, xiyobon deb tasavvurimizdagidek bo'lmaydi. Chuqurlari bor. Hayotimizdagi har xil zarbalarga, har xil voqealarga bo'ladi. Mana shularga bizni doimo tayyor turishimiz kerak. Man shu hayotdagi bo'layotgan voqealardan umuman ko'nglim to'lmadi. Oilamdagi muammolar, qizlarim bilan, ishxonamdagi ozgina muammolar bilan judayam xafa edim. Ustozimlarni topdim. Meditatsiyalarni boshladik. Birinchi shu pullar oqimi gruppasiga a'zo bo'ldim. 15 kunlik pullar borasida muammolarim bor edi. Qo'limda pul turmasdi, ko'pgina pullar topardim, lekin manda u narsalar bo'lmasdi. Inman yig'ilmasdi ortiqcha. Kerak vaqtda topolmay qolardim. Ana Allohga shukur. Meditatsiyalarni 7 oydan beri bajaryapman. Asta sekin o'zim xohlagan niyatlarimga yetyapman. Birinchi o'rinda meditatsiyadan men ichki xotirjamlikni topdim. Hamma narsaga vahima qilmaslikni. Xarakterim og'irroq. Prokurorligim bor. Azgina hozir azgina qoldi. Sekin-sekin men o'zim ustimdan o'z tanam ustidan, o'z aqlim ustidan boshqarishni eplayapman. Yuragim bilan do'st bo'lishni eplayapman. Allohga shukur, hamma narsam Allohga shukur o'z yo'liga tushib ketyapti. Muammolarimga haligi vahima bilan qaramayapman hozir. Nima bo'ladi, nima qo'yadi deyish yo'q. Sekin asta bilan o'ylab, nima qilsam nima bo'ladi, qanaqa qilsam nima qilaman yo'llarini qidirishga tushdim. Allohga shukur, hammasi o'z yo'liga tushib ketdi. O'z xo'jayinim bilan munosabatlarim yaxshi bo'ldi. Avvalo o'zimni o'zgartirdim birinchi o'rinda. Chunki men hayotimni o'zgartirish uchun avvalambor birinchi o'zimni o'zgartirishim kerak edi. O'zimni o'zgartirishga harakat qildim va nihoyat epladim. Munosabatlarim yaxshi, Allohga shukur, hamma bilan. Labor opamlardan ko'p narsalar o'rgandim. Mana hozir shogirdlik gruppasida o'qiyapman. Hayotda yashashni o'rganyapmiz. Hayotdagi ustozim Labor opamdan mingdan ming roziman. Mingdan ming minnatdorman. Bizga berayotgan bilimlari uchun rahmat. Bor bo'lsinlar, sog' bo'lsinlar. Hayot man meditatsiyalar orqasidan man sog'lig'imni ham ancha tikladim. O'zim boshqarishni o'rgandim birinchi o'rinda. Meditatsiya man mana meditatsiya qilgan paytda telefondan misol deylik, meditatsiyani tushuntirishini. Telefonda
hayotimizdagi mana bizlar miyamiz har xil voqealarga, hikoyalarga, har xil negativ narsalarga to'lib qolgan bo'ladi-da. Telefonda ham xuddi shu narsa, ortiqcha videolar, ortiqcha rasmlar, nima ko'rsangiz ham narsa to'lib qoladi. Meditatsiya orqali mana shu negativlarni, har xil voqealiklarni, hamma narsani unutasiz. Miyangizni ochistka qilasiz. Xuddi telefonni programmasini qildirsangiz boshqatdan Açistka bo'lgandek, xuddi miyangiz meditatsiya orqali açistka beradi. Tozalanadi. O'zingizni o'zingiz keyin meditatsiyadan keyin shunaqangi menda g'oyalar keladi, pul topish bo'yicha, keyin yengi-yengi nima desa bo'ladi, fikrlar uyg'onadi. G'ayratjonlar, umidjon, ilhomjon keladi deymiz-ku, hazillashib. O'sh meditatsiyadan keyin menga kuch-quvvat to'ladi. Ajoyib meditatsiyada mana biz 1 soatlik 20 minutgacha o'tirdik. Men hayron qoldim-da, shunchalik sabrimni yengganimdan, sabrli o'rganganimdan. Sabrda juda ham sabrsizroq edim. Salga baqirib, salga urushib ketib qolardim, lekin hozir ancha sabrli bo'lganman. O'tirib bemalol 1 soat 20 minut o'tirib meditatsiyani shu tushundim-da. Tushundim, yetib bordim men o'sha narsaga. Juda ham mazza qilaman meditatsiya qilib o'tirsam, yotib meditatsiya, o'tirib meditatsiya. U haligi ustozimiz gaplagan gaplari meditatsiyada biz ko'rishib Zoom orqali Instagram orqali ko'rishib birgalikda meditatsiya qilsak shunaqangi mazza qilib energiya olardik. Mazza qilardik. Ustozimizdan juda ham yaxshi ko'raman. Telefon orqali gaplashsam u tillo topib olgandek shunaqangi xursand bo'lib ketaman. Ustozim ovozlarini eshitsam mazza qilaman. Qancha maqtasam kam ustoz sizni, qancha maqtasam, qancha shukronalik keltirsam kam sizga. Bizga shunchalik hayotiy bilimlarni berayotganingiz uchun tashakkur. Hayotimda ancha o'zgarishlar bo'ldi. Munosabatlarim yaxshilandi. O'zimni, o'zligimni topishga yordam berdingiz. O'zim xohlagan narsalarga asta-sekin erishib boryapman. Pulda hozir problemam yo'q, muammoim yo'q. Chunki kelyapti o'zi. Hamma narsa o'zidan. Shu meditatsiyamizdagi affirmatsiyalarimizni aytib yuramiz kun bo'yi. Affirmatsiya aytib yursangiz, begona, umuman keraksiz negativ fikrlar hammasi yo'q bo'lib ketadi. Vaqtingiz bo'lmaydi. Affirmatsiya bilan miyangiz to'lib boraveradi. Aytaverasiz affirmatsiyalarni, boshqa negativ fikrlarga vaqtingiz ham bo'lmaydi, xohishingiz ham qolmaydi. Affirmatsiya shunaqa ajoyib narsa. Etaveras, o'zingiz xohishlaringiz etib, voy undoq bo'ladi, undoq qilamiz. Masalan, men xohlaymanki, Bektemir tumanidan o'zim xohlagandek fayzli barokatli bir xonadon egasi bo'lishni. Etaveras, etaveras shu narsani etaveras. Uje siz boshqalar bilan haligi g'ibatlashish ham, boshqalar bilan ortiqcha ishni gaplar gapirish ham hojat qolmaydi sizda. Mana juda ham o'zgarishlar yaxshi. Sizlarga ham taklifim meditatsiyalar bajaring o'z vaqtida. Kursni bitirib olib bo'ldi, endi tugatdikmas. Davom eting, umringiz oxirigacha davom eting. Qo'lingizdan kelgancha qiling. Hayotda yashashni kurashib, og'irlik bilan emas, meditatsiya qilsangiz yengil yo'llarni topasiz, oson yo'llarni topasiz. Bu hayot qiyin bo'lib qolmaydi, hamma narsa oson bo'ladi, hamma narsa. O'zingiz xohlagan narsalarga erishishga harakat qilasiz. Erishasiz, ishonchingiz, ixlosingiz bo'lishi kerak hamma narsaga. E'tibor uchun tashakkur, sog' bo'linglar.